Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Eski o'zbek yozuvi fani bo'yicha bugungi mavzuimiz abjad hisobi. Abjad hisobi mavzusini quyidagi reja asosida bugun sizlarga tushuntiramiz. Demak, abjad hisobi haqida umumiy ma'lumot berib o'tamiz. Qo'shimcha harflarga son qiymatini belgilash, abjad hisobidagi so'zlar va ularning ma'nolariga to'xtalamiz va oxirgisi abjad hisobini misollar orqali mustahkamlash. Mavzu bo'yicha tavsiya etiladigan adabiyotlarimiz quyidagilar. Demak, Jumaniyozov Rahimboy eski o'zbek yozuvi kitobi, Ashirboyev, Azimov, Rahmatov va Voziyevlar muallifligidagi eski o'zbek tili va yozuv praktikumi darsligi va oxirgi adabiyot Ishoqov eski o'zbek tili va yozuvi kitobi hisoblanadi. Demak, umuman abjad hisobi deb nimaga aytiladi? Abjad hisobi bu son qiymatini eski o'zbek yozuvi alifbosida mavjud harflar orqali ifoda etish abjad hisobi deyiladi. Eski o'zbek yozuvi alifbosida bilamizki 32 ta harf mavjud va har bitta harfning son qiymati belgilangan. Bunga ko'ra qolaversa o'sha harflar ishtirokida o'quvchiga eslab qolish oson bo'lishi uchun, demak, ma'lum harflar qo'shilishidan so'zlar hosil bo'lgan va so'zlar ketma-ketligida son qiymati berib boriladi. Demak, birinchi so'zimiz alif, b, jim va dol harflari ishtirokida abjad so'zi hosil bo'lgan va bu yerda alif harfi 1 son qiymatini, b 2, jim 3, dol 4 son qiymatini ifodalaydi. Keyingi so'zimiz havvas so'zi. Havvas so'zida havvas harfi 5, vav harfi 6, z harfi 7 son qiymatini ifodalaydi. Keyingi so'z hutti so'zi. Bu yerda xoyi hutti harfi 8, to harfi 9 va bundan keyin yaxlit o'nliklar boshlanadi. Demak, birinchi yaxlit o'nligimiz 10 raqami yoy harfi orqali ifodalanadi. Keyingi so'z kalaman so'z tarkibidagi 4 ta harf kof, lom, mim, nun harflari yaxlit o'nliklar 20, 30, 40 va 50 son qiymatiga ega. Keyingi so'z safas so'zi. So'z tarkibidagi sin, ayn, fe, sod harflari yaxlit o'nliklardan 60, 70, 80 va 90 son qiymatiga ega. Bundan keyingi so'zimizda yuzliklar boshlanadi. Demak, keyingi so'z qarashat so'zi. So'z tarkibidagi qof, re, shin va t harflari 100, 200, 300, 400 son qiymatiga ega. Keyingi so'z sahas so'zi. Bu yerda s, x va zol harflari 500, 600, 700 son qiymatini ifodalaydi. Va so'nggi so'z zazaq so'zi bo'lib, bu yerdagi zod, zo, g'ayn so'zlari 800, 900 va so'nggi g'ayn harfimiz 1000 son qiymatiga ega. Bu jadvalda biz eski o'zbek yozuv alifbosida mavjud 32 ta harfni mana jadval asosida ko'rishingiz mumkin. Demak, har birini alohida-alohida son qiymatini berganmiz. Agar bundan oldingi jadvalimizda, demak, boya qaytardik, talabaga eslab qolish oson bo'lishi uchun son so'z tartibida berilgan bo'lsa, bu jadvalda alifbo tartibida harflar ketma-ketligi buzilmagan holda har bir harfning son qiymati ifodalab ketilgan. Hozir biz mana bu yerda sariq rangda berilgan 4 ta harf borasida so'z yuritamiz. Demak, eski o'zbek yozuvida bilamizki, arab alifbosidan 28 ta harf olingan, lekin o'zbek tilidagi mavjud tovushlarni barchasini ifodalamagani uchun 4 ta harf fors alifbosidan olingan. Bu harflar p, chim, j, gov. Demak, endi abjad hisobi arab alifbosidagi harflarga asoslangan deb o'tdik. Xo'p, eski o'zbek yozuv alifbosidagi forslardan olingan 4 ta harf borasida abjad hisobida qanday shaklda bo'ladi? Demak, bu yerda mana qoidada aytib o'tilgandek, har bir harfning shakldosh harfi qanday son qiymatiga ega bo'lsa, ana o'sha son qiymatini ifodalaydi bu 4 ta harf. Demak, p harfi b harfi ifodalagan son qiymatiga ega, chim jim harfi ifodalagan son qiymatiga ega, j z harfi ifodalagan son qiymatiga ega va oxirgisi fors alifbosidagi gov harfi kof harfi ifodalagan son qiymatiga ega. Ana endi jadvalda bularni ko'rib chiqamiz. Demak,
yuqorida aytib o'tganimizdek B 2 son qiymatiga ega bo'ldi. Demak, fors alifbosidan asos o'zlashgan P harfimizdan 2 son qiymatiga ega. Chim jim ifodalagan son qiymatini ifodalaydi. Demak, 3, J 7 va qof harfi 20 son qiymatiga ega. Demak, forslar tomonidan har biriga eslab qolish oson bo'lishi uchun demak ta'rif berilgan. Bu yerda abjad boskar, ya'ni boshlandi degan ma'noni anglatadi. Keyingi so'zimiz havvas so'zi. Havvas so'zining ma'nosi darpayvas, ya'ni muttasil bo'ldi degan ma'noni anglatadi. Uchinchi so'zimiz xuddi, suhangu shud, so'zlovchi bo'ldi degan ma'noni anglatadi. Keyingi so'zimiz safa so'zi az u omuht, undan o'rgandi degan ma'noni anglatadi. Sahhas nigohdosh, saqlandi degan ma'noni beradi va zaza tamom kard, tamomlandi degan ma'noni anglatadi. Demak, endi Hazrati Alisher Navoiyning demak misralari vositasida biz abjad hisobini sizga misol vositasida tushuntirib beramiz. Mana biz biladigan oz-oz o'rganib dono dono bo'lur, qatra-qatra yig'ilib daryo bo'lur. Misralari siz ko'rib turibsiz, eski o'zbek yozuv alifbosida berildi. Demak, bu yerda har bir harfning son qiymati mana pastda ifodalangan. Demak, alif z 1-7, alif z yana 1-7. Mana shu tartibda, demak, har bir harfning son qiymati pastda mana ifodalandi. Buni ko'rib chiqishingiz mumkin. Yoki yana bir misra: bilmaganin so'rab o'rgangan olim, orlanib so'ramagan o'ziga solim, zolim. Mana shu misralarda ham, demak, agar abjad hisobida beradigan bo'lsak, har bitta, demak, harfni alohida son qiymati pastda ifodalanib boraveradi. Masalan, demak, bugungi mavzuimiz mana shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.